Agar bor sirachaga. Agar desam, bunday shak keltirishib qo'yadida. Mo enasi harom, shunchalik haromxo'rligini bilganda boru, shuni nikohimga olardim, sirachaga nikohimga olib turib. Bu yomon bir narsa qilib yuborardim bor, mana shu enasini, onangni ammiga sikaydi xotini. Men sizga necha marta aytganman, o'zi bu ishni artib to'xtat, to'xtat deganman, uydan ham chiqib ket deganman sizga, to'g'rimi? Ha? Nigohingga o desa har kun, ey aka, ey aka, aka, onasini sikib o'sha. Misol uchun, to'g'ri, bu barmog'ingizni tishlasangiz ham og'riydi, bunisini ham tishlasangiz og'riydi. Nozima xuddi singlimday, siz ukam. Ma'lumotlarni tarqatish, uni videolarni tarqatish, uni yuzini aniq ko'rsatgan holda videolarni. Har aldaysiz odamni. O'lib qolay agar yomon keyin bo'lib qolay. O'ng, ey. O'ng. Murod ham nima deyapti? Yana deyapman, doktoringga qo'tag'im. Voy, buni yomon ekan. Bomba qiyin yomon ekan turakan. Yo, nimaga unday qilyapsiz? Siz Sizniki tugagan u. Iching ichaman, men ham ichaman, davay. Voy, bilan kayf so'rayapsiz. Mushuk bilan. Hı? Shuni uxlab tursam tushim bo'lib qolsa ekan. Tushim bo'lib qolsa edi, shuni uxlab tursam tushim bo'lib qolsa edi. Bo'ladi. Yomon qo'rqinchli tush ko'rishyapti, lekin hayotimiz bo'lyapti, ham. Hayotimizdan so'ng shunday. Sherzod, sizga savolim borda. Qarang, surat tashlab bergan oxirgi zapislar bor-ku, marhumani oxirgi zapislari. Shuni oxirgi joyida siz Sherzod bilan birga bo'lgansiz. Shunda mashinada bo'lgansizlar, to'g'rimi? Men mashinada bo'lganman, Siroj aka pastda bo'lgan, Kiyevda. Mashinadan tashqarida. Yo'lda bo'lganmisiz? O'zingiz eshitdingizmi? Bo'lganmisizlar? Yo'lda bo'lganmisizlar? Sizlar yo'lda bo'lganmisizlar yoki qayerdadir turgan bo'lganmisizlar? Siroj akani uyini pastida bo'lganmiz. Bo'pti, o'shani eshitgansiz, lekin nimaga Siroj bir o'zi borganda siz shunda ketganmisiz? Yo'q, men xirillay turganini eshitmayapman, tushunyapsizmi? Xirillay turganini eshitmaganman. Nozima telefon qilganini bildim. Yo'q, men xirillay turganini eshitmayapman, tushunyapsizmi? Xirillay turganini eshitmaganman. Nozima telefon qilganini bildim. U xirillayaptimi, nima bo'lyapti, ovozi kelmayaptimi, shu narsani bilmaganman. Siroj aytmaganmi sizga? Nimaga Siroj aytmaganlar? Rostdan men bilmaganman, tushunmaganman. Xirilladim, nima bo'ldi? U ovoz tushunmaganman, eshitmaganman rostdan. Keyin aka siz boring, işte o'ziga nimadir qilib qo'ymasin. Men borsam hozir yana jahl qilib men bilan urushadi deb turib Siroj akani o'zim jo'natganman. Marhuma Nozimaning ichki organlari qayerda deb turib videorolik joylashtirsam, bir inson 2 minut o'tgandan keyin kommentariy yozib qoldiribdi-da, и men ham sразу bunga javob berib o'tib ketay dedim. Ya'ni u insonni yozishi bo'yicha nimaga bu insonlar jiddiylashtirib, kattalashtirgan bo'ladi? Naborot sizlar vahima qilib turib bu mavzuni ko'tarib kattalashtirib yuboryapsizlar-u degan narsani gapiryapti. Keling, men sizga manday tushuntirib beraman. Bu yerda mana narsa bor-da. Misol uchun, blogerga kimdir savol berayotgan bo'lsa, savolni aylantirib, javob bermasdan boshqa qilayotgani mavzuni kattalashib ketishiga sabab bo'lyapti. Hozir gapirib keltirib beraman deydigan bo'lsam, mavzular judayam ko'p. Misol uchun, bitta narsani misol qilib keltirib beraman. Bloger Avaz efirida yig'lab, "Men onamga bitta kalisham olib bera olmadim, hech narsa qilib bera olmadim", deb yig'lab turib gapirgan. Oradan ozgina vaqt o'tgandan keyin bloger akalarimiz buni 3-4 talab uyi bor ekan, qaysi puliga olgan degan mavzuni ko'tarib chiqishgan. И boshqa blogerlar gapirib chiqqan, bu bloger Avaz olmagan, uni akasi bor, akasi olgan degan gapni gapirib chiqqan. Lekin biz blogerni so'rab surishtirib, mahallasidagi insonlar bilan gaplashganimizda, blogerda akasi shunchaki qorovul degan gapni gapirganda, endi o'zinglar bilasizlar, qorovullikni orqasidan, menimcha, ikkita uchtalab uy olishni imkoniyati bo'lmasa kerak. Ya'ni bu yerda o'z-o'zidan tushunsak bo'ladiki, bloger o'zini oqlashga harakat qilayotgani, ya'ni bu uyni men olmaganman, boshqa qilmaganman degan narsalari, bu faqatgina o'ziga minusga ishlaydi va bu ish jiddiylashib, kattalashib ketishiga sabab bo'ladi. Agar blogerga kimdir shu savolni bergan bo'lsa, chiqib turib, "10 yildan beri Koreyada yuribman, 10 yil ishladim, mehnat qildim, biznes qildim, oldim, senga nima qizig'i bor?" deydigan bo'lsa, bo'ldi, все, bu mavzuga точка qo'yiladi, jiddiylashib, kattalashib ketmaydi. Tushunyapsizlar? Ya'ni sizlarga tushuntirib bermoqchi bo'lgan narsam shu: blogerga savol berilsa, savolni aylantirmasdan конкретно javob berib qo'ysa, hech qanaqa problema bo'lmaydi, ish kattalashib ketmaydi. Shu narsani tushuntirib berishga harakat qilganman oldingi videoyimda. Mani o'zimni fikrim bor. Hamma odam o'zini shaxsiy fikriga ega. Mani o'zimni fikrim bor. Mana shu yerga, Nozimaga просто adolat so'rab keldim. Man biror shu обязательно shu qotil yo boshqa narsa demayman. Просто Koreyadagilar o'zinglar uchun bilib qo'yinglar, ko'pchilik ko'radi. Misol, hamma yigitlar o'zi uchun biladi. Mana shu yerda yurgan student qizlari sekin nomerini olib, yozishib, bemalol yuramiz, do'st, hammamiz hamcha sekin sekin chakalatib chakalatib. Просто hammanglar мужик bo'linglar, o'zinglar uchun bilib qo'yinglar. Misol uchun, mana shu kim qotil bo'lsa, bu yerda opalar ham, boshqalar ham, advokatlar ham, yuristlar ham o'sha kim aybdor, просто shuni izlab chiqishlik, xolos. Bu yerda mana shu обязательно qonun oldida javob beradi, shu nima deydi, aybdor, qotil degan narsa emas. Bu yerda bu yerga chiqib olib, sanlar Koreyada yurib olib, O'zbekistonni sharmanda qilyapsan yoki mana shu O'rta Osiyoni sharmanda qilayotgan degan odamlar, kommentariyada yomon narsa yozgan odamlar, sizlar o'zinglarni o'sha dunyoqarashinglar, kurguzoringlar, shulardan chiqib kommentariy yozasizlar, so'kinib, позор, boshqa balo battar deb. Mana hozir man erkak kishi bo'lib chiqmasam, mana yerdagi bittasi erkak kishi bo'lib chiqmasa, hozir mana shu yerda turibman, o'sha keladi o'zbek bolalar, sekin sekin nima bo'lyapti ko'rib, bundoq ko'z qirida ko'rib, qiziqib kelib ketishyaptida. Unaqa bo'lmaydi. Erkak kishi shu hujurli bo'ladi. Bir mana shu bu mani singlimmi, mani tanishimmi, mana shunaqa qilibdi, kelajakda shu narsa mani boshimga tushmasin deb chiqadi. Misol uchun, Nozimani onasiga ham oson tutmanglar. Meni ham agar birov singlim shunaqa bo'lib Koreyada, boshqa yerda shu nimaga borib qolsa, man ham chiqamanda, uni o'sha onani o'ziga o'rniga o'zinglarni qo'yib ko'ringlar, просто qo'yib ko'ringlar. Mana shu yerda student qizlarni man himoya qilmasam, bu bola himoya qilmasa, mana shu yerda ko'z qiri bilan tashlab, bu ahmoqlar deyotgan bolalar himoya qilmasa, kim himoya qiladi? Просто o'zinglar kurguzoringlardan kelib chiqib kommentariy bundoq yozasizlarda, позор, hamma narsa chiqdiyu, u bu deb. Haqiqatni bir tarafdan eshitib, misol, haqiqat emas, faqat bir tarafni eshitib xulosa chiqarmanglar. Nimaga sudyalar, boshqalar aybdor tarafi ham surishtiradi, o'sha haqdor tarafi ham surishtirib, keyin nima haligi nima chiqaradi, результат chiqaradi. Ungacha hech nima qilmaydi. Sizlar hali bu yerda ham обязательно Nozima o'zini o'ldirdi degan qog'oz hali chiqmagan, iltimos. Yo chiqqanmi? Chiqmagan. Chiqmagan. Просто o'shani bizga chiqarib beringlar deb odam bu yerda miting qilib, bu yerda O'zbekistonda ruxsat yo'q ekan mitingga. Man endi bilmayman O'zbekiston qonun qoidalari, lekin bu yerda biz mana KRS militsiyalar qarab turibdi. U ko'rsatib qo'yinglar, bu haq narsa ko'rsatib qo'yinglar. Mana, ha, mana hamma narsa ko'rsatib qo'yinglar. Mana yerda qarab turishibdi. Yo'q, mayli. Ha, haligi Biz Koreya politsiyasidan minnatdormiz. Yo'q. Shunaqa mayli. Biz qonun, hali qonun doirasida ish qilyapti bu yerda. Hech kim sharmanda qilmayapti. Bular ham "Давай, shunaqami, o'zingni haqqingni talab qilasan, давай qil", deb ruxsat beribdi. Shu yerga shuncha odam kelyapti. Bundoq qilib bir tarafga nima qilib, keyin misol uchun, man Koreyada yangiliklar Avazbek aka bilan на принцип ketgan yerim yo'q. Просто endi shu narsani ommaga Avazbek aka olib chiqdilar. Avazbek aka, man siz bilan на принцип ketmaganman, o'sha sizni ham oldingizga "Aka, shogird qiling" deb borganman. Просто, aka, sizga ham maslahatim, shuni olib chiqdingiz. Hozir Koreyada bo'lsangiz, o'sha nima deydi, o'zingiz aytgandek, hali hujur bilan chiqqansiz. Manga aytgansizki, "Senda hujuring bo'lishing kerak", degansiz. Mana o'sha narsa o'zingizdan bo'lib, mayli, mana shu o'zingiz aytasiz. Mani ukam bu o'sha Odam otani bolasi deysiz-a, mani ukam bu deb turib biror minut olasiz. Endi shunaqa qilib Nozimani ham mani singlim deb turib Yo'q, biza просто hammamiz чётко nima ish olib borib qo'ysangiz yaxshi bo'lardi. Bundan keyin ish faoliyatingiz.